assalomu alaykum hurmatli usturk media kanalimiz obunachilari hamda qanotsiz qushlar seriali muxlislari biz sizlarga film davomini taqdim qilishda davom qilamiz kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang pastda подписаться tugmachasi bor shuni bosib qo'yasiz albatta bu habos esingizdan chiqmasin o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirishingiz mumkin bo'lmasa biz boshladik kamol nefisiga hammasini tushuntirib berdi albatta men hammasi uchun uzr so'rayman va emrini albatta politsiyadan olib chiqaman dedi bo'lmasa ketdik deb moshinaga o'tirishayotgan edi muzaffar keldi va kamolni yoqasidan ushlab sen yana meni xotinimni yonida nima qilyapsan dedi shu payt oralariga nefisi tushdi muzaffar nefisiga qarab sen nima qilyapsan bu odam yonida hali meni xotinimsan shuning uchun men bilan ajrashyapsanmi dedi nefisi muzaffarga hozir senga tushuntirganim bilan hech nimani tushunmaysan o'zingnikini ma'qullaysan dedi va kemalga ketdik deb mashinaga o'tirib ketib qolishdi kemal politsiya xonasiga kirib emreni olib chiqdi zeynebni politsiyaga borishini aytib politsiyadan kelishdi zeyneb onurga telefon qilib aytdi onur meni kut ikkalamiz boramiz dedi kemal qizi asyani emirdan uzr so'rashga majbur qildi asiya emirdan uzr so'radi keyin kemal emriga ishini davom qildirishini aytdi sharifa muzaffarga azima bilan tuba janjallashib zinadan yiqilganini aytdi hozir kasalxonada dedi unur zeyneb ikkalasi politsiyaga kelishdi unur bizni nega chaqirdingiz dedi xonim siz ahmedning xotinimisiz dedi komissar zeyneb ha shunaqa edi komissar bugun ahmedni jasadini topdik amakisi kelib ahmedligini tasdiqladi bu narsalar uni yonidan chiqdi deb zeynefga telefonini berdi muzaffar tubani ko'rishga keldi muzaffar bola qanday yaxshimi dedi tuba ha yaxshi muzaffar so'radi nima bo'ldi azima itarib yubordimi dedi tuba yo'q janjallashayotgandek baxtsiz hodisa bo'ldi ya'ni oyog'im tayib ketdi dedi nefesi muzaffarga telefon qildi yaxshimi deb so'radi keyin uyga kelsang gaplashib olamiz dedi nefise muzaffar xo'p dedi emel onasiga xot qoldirib o'qishni davom qildirish uchun ketib qoldi nefese muzaffarga bugun sen bizlarni noto'g'ri tushunding emreni kamolni qizi aybladi emreni qamoqdan chiqarishim kerak edi dedi muzaffar sen imzo chekkan ajrim qog'oziga men ham imzo chekaman dedi muzaffar shu payt lutfi keldi muzaffar bey sizni politsiyadan so'rashyapti dedi muzaffar chiqdi politsiya yonida mertni onasi yo'llagan advokat ham bor edi advokat komissarga mertni shu yerda ko'rdim dedi komissarlar uyni qarab chiqishdi lekin mertni topib bilishmadi chunki nefisi shunday bo'lishini sezib mertni olib ketgan edi muzaffar nefisiga telefon qildi nefisi mert meni yonimda dedi muzaffar yaxshi qilding sen bilan tura qolsin mert vaqtincha dedi muzaffer mertni ko'rish uchun nefesening uyiga keldi nefese mert, mert bizlar bilan xohlagancha qolishi mumkin lekin bunaqasi ketmaydi bu holat qachongacha davom qiladi dedi muzaffer bilmadim biror yo'lni topishim kerak dedi ahmedni janozasi bo'ldi ahmed buni moshinada o'tirib kuzatdi kemol yaxtaga kelib emriga pul berdi emri bu pullarni ko'rib bu pullar ko'p ku men bu pullarni olib bilmayman dedi kamol olaver bu pullarni avans deb qabul qil qizim shuncha ishlar qildi uzr sifatida qabul qil dedi hurmatli muxlislar e'tiboringiz uchun rahmat bizni kuzatishda davom eting